Beruniyda yangi Agroprime magazini ochildi. Dehqonchiliklarga kerak bo'ladigan magazin bo'ladi, ya'ni agromarket bo'ladi. Bu yerda hasharotlarga qarshi, chivin tarakanlarga qarshi preparatlar bor, agroximikatlar bor, qurtlarga qarshi. Shali sezon kelib turibdi, shalini qurtini dorilarimiz bor. Undan tashqari gerbisidlarimiz bor, qamish, pechak, ajriqqa, pomidorlarga qarshi dorilarimiz bor, shirinja dorilarimiz bor, mineral o'g'itlarimiz bor. Magazinga yangiliklarimizdan birisi akvarium baliqlarini ekib sotishdan yo'lga qo'yganmiz. Bizlarda tayyor akvariumlarimiz ham bor. Pompa nasoslari, dekoratsiya gullari, и amuqda yemlar ham bor bizlarda. Adresimiz Beruniy shahri, Shayx Abbos Vali ko'chasida joylashgan. Прямо Shayx Abbos Vali masjidining manglayi desak ham bo'ladi. Торговый центр tarafdan kelishda chap tarafimizda bo'ladi. Agar noma'lum soldat tarafdan kelishda o'ng tarafimizda bo'ladi. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun 24-iyun. Haftaning 4-kuni Beruniy mashina bozoridamiz. Xudo xohlasa, mashinalarni bir chetdan hammasini syomka etamiz. Valyuta kurslariga kelsak, dollar kursi tushdi. 1198 bo'lib turibdi. Rublga kelsak, rubl ham tushdi. 155, tanga 24,5, 25 atrofi bo'lib turibdi. Kanalimizga birinchi kirganlar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar, va arzimagan mutlaqlarni bosib ketamiz. Sizlar bilan men har doimgidek Sardor Sobirov. Ikkinchi Shabbozov kanalimiz bor va Instagram kanallarga obuna bo'lish esdan chiqmasin, do'stlar. Mashinalar примерно bir 40-50 mashinalar bor hozircha. Astan ko'paysa kerak menimcha. Ikki qism yoki uch qismdan iborat bo'ladi, ko'raverasizlar. Ketib boshladik. Zaminmasi Beruniyda hamma turda avtolarimiz bor. Hamma avtolarımızga garantiya beramiz. Motor stansiyasidan kelib chiqqan holda. Bizlardan avto soladigan bo'lsangiz, сухой tumanimiz, ikki kolamiz avtoni pulni ichida bonuslar beriladi. Zaminmasi Beruniyda motor remont xizmatlarimiz, klapan зазор xizmatlarimiz ham mavjud. Zaminmasi Beruniyning adresi 65 maktab to'sidan kirib kelasiz. Пожарный komandadan o'tganingizdan keyin o'ng qo'lingizda ikkinchi ko'chaga kirib kelasiz. Babur marketning ro'parasi bo'ladi. Bu yoq tarafingiz Visakold, Beruniy maktab yanida ikki yo'ldan kirib kelsangiz ham bo'ladi. Birinchi Nexia'dan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Kimniki ekan bu Nexia? Alaykum. Yaxshimisiz? Siznikimi? Nechinchi yil bu? 15. 2015 yil. Sons gibrid motor. Yevro variant ekan. Простой ekanligi, ha? Rulon Простой. Простой, konditsioner yo'q. Metan qo'yilgan. Motor qachon remontlandi bunda? Motor 5000 yurdim o'xshaydi hozir remont. 5000. Yaqinda remontlandi. Kraskasi nelarda bor? Chirik ishlangan bo'lgan. Chiriklari ishlangan. Пробег i 170. 170 ming yurib turibdi ekan. Kraskasi to'kis, zanglar ishlangan. Salon простой, rulon простой. Balonlar ham o'rtacha holatda. Necha aytamiz bahosini? 50 so'm. 50 so'm aytilishi. Ha, qanday variantlar bor? Bo'lib beradi Variantlar almashtirish. Yo'q. Naq 40 sanasak ketib qoladimi? Ketaveradi, ha? Yetmay Nechani deysiz? 40. Ha, yo'q, 40 ga ketmaydi. Necha bo'lsa ketadi? Ko'ramiz endi, 40 dan o'tsa. 40 dancha? 1, 2, So'raydi 40 ga. 40 ga sotiblar. Bermaydim. Bermay turibsiz. 40 dan o'tsa ketadi. 41, 42. Ko'ramiz endi. Ko'raveramiz, ha? Biroq avval naq bo'lishi kerak. Ha, краска родной dedingiz. Chiriklar ishlangan to'liq. Avval eshikning Eshik nelari, ha? Ha, unda yaxshi ekan mashina. Motor yaqinda remontlanibdi. Eshik 5000 mi, 6000 yurdim o'xshaydi. Telefon nomeri aytib qo'ying. 88 dan. 630 01 81. Mashina egadan axir, ha? Mashina родной. Egadan. Доверенность berasiz. Ova. Доверенность beriladi. Bir ye. Biri ega ekan. Zvon deb kelishib olasizlar. Al-Biruniy натяжной потолок larida jalyuzi aksiyasi davom etmoqda. Endilikda shu yerga kelib turib, натяжной потолок zakaz etsangizlar, bir jalyuzi подарка. Agar 10 dona xona bo'lsa, 10 dona jalyuzi подарка, do'stlar. Va undan tashqari, do'stlar, bu yerga kelib turib, jalyuzi sotib olsangizlar ham bo'ladi. Har xil razmerda, har xil gulda bor, pardali xillar ham bor. Baholarına kelsak, baholar arzon 150 ming so'mdan boshlanadi, ketaveradi, do'stlar. Har bir xonangizga вытяжка lar ham подарка bo'ladi ichida. Agar brendlaringizni stakanlarga, tarelkalarga, daftarlarga tushirmoqchi bo'lsangizlar, shu yerga kelib turib zakaz etsanglar bo'ladi. Adresimiz Beruniy shahri, Kat ko'chada joylashgan. Buyog'imiz avtovokzal, buyog'imiz noma'lum soldat. Noma'lum soldatning manglayi desa ham bo'ladi. Telefon nomerlari yoziladi, zvon etib zakaz etaverasizlar. Assalomu alaykum. Siz yaxshimisiz? Bahodir aka, siz yaxshimisiz? Sog'liqmi? Nechinchi yil bu? 15 bu. 15. Yoldirab turibdi bu. Zavoddan chiqqanday bu. 15 yil kraskasi. Traks пятно si bor bu yoqda. Пятно bor bo'lgani. 28 ming yuribdi. Ava, 28 yuribdi. Eskirmabdi. 4 balondan paket qo'yibsiz. Ava, toza ahvolda. Ming ham bermabdi o'xshaydi hali. To'g'ri, oqshom qo'ydim mayli. Oqshom qo'ydingizmi? Motori Sons gibrid motor. Yevro variant ekan, ekonomizerlari bor. Rolo gidro konditsioner yo'q, propan bor ekan. Motor qachon remontlandi? Yo'q, motor ochilmagan. Ochilmadi umuman? Yo'q, 28. 28 yurgan bo'lsa disko. O, Aniq yurgan ha, 28. Halol yurgani. Minib ko'rgandan minadi, u biladi, biladi adam. Oh, salon вообще dahshat qilib. Pulni qimmatidan chiqarishmi endi? Qimmat aytimiz. Salon вообще dahshat qilib. 28 ming o'tibdi. To'lik to'shalgan ekan bo'lgani. Voy, bu yotqanmadimi bu mashin? Men orqasida turdim. Ishtiklari zanglanmagan, muzaylagan joyi yo'q. Yo'q, zanglamagan. Orqa tarafini ko'rsatib bering buni. Bagajni. Yaltirab turgan chiqarib beraman. Так, propani 45 lik qanchalik bu? 65 lik ekan. Salgina netgan yeri bor ekan bo'lgani. Запаска bolalar yerga tushmagan. Oh. Pulni ayting endi buni. Pul 65 kelishamiz. 65 million so'm aytilishi. Qanday variantlar bor? Kelishaveramiz. Yetmay turadi. Turamiz, ozroq vaqt turib beramiz. Ozroq turiladi. Пятно si buni buferda nerdami? Yo'q, anayoq dedi, kirelda. Kirildimi? Ova, eshik bilan kirelda. Necha bo'lsa ketadi bo'ladigan yeri. Kelishamiz telefonda. Eshiklari moylanibdi. Ova, moylangan. Kelish. Vaqtda moylab qo'ydim debdi. Ha, kelishib kelaverasiz, ha? Yetmay turar, almashish. Puli naqdda dedingizmi? Yetmagan. Kelishamizmi? Turib turamiz, ova. Доверенность beramiz. Men beramiz, ova. Генеральный доверенность beriladi ekan. Telefon nomer? 94 dan 455 50 05. Mashin gap yo'q, zo'r ekanlik. Ha, mana siznikimi? 13 bu. Bu 2013. Mana 4 qulon toza ekan. O, tabii o kadar şu birga qo'ydik. Bu shu motor, Sons gibrid motor, Yevro variant, rolo gidro konditsioner yo'q, metan qo'yilgan ekan. Краска si nelarda bor? Metani buni? Краска si ana keyinginida bir qarish yerida bor. Anayoq kirelda. Kirildimi? Shu bir tarafda kirildi, Bir qarish yerida. Пятно bor bo'lgan. Metani Metani bor, halol yurgani bu 94 ming yurgan. 94 ming o'tib turibdi. Ova, motorlar ochilmagan. Motor ochilmagan deb o'tiribman. 94 ming o'tib turibdi. Avto kamaytirmaydi. Ha, salon простой ekan. Rol gidro. Rega. Bu qanchadasiz? Bu 45 aytamiz, kelishamiz. 5 aytilishi. Qancha qaytamiz bu? Kelishamiz telefonda. Variantlar yetmay turar Turamiz, almashish. ozroq bor. Ozroq turiladi, ha? Доверенность beramiz. Gem beramiz, ova, обязательно. Akkumulyator ham toza qo'yilgan. General доверенность beriladi ekan. Telefon nomer? 94 dan 455 50 05. Yaxshi, rahmat. Xizmat kelishib olasizlar. Kimniki ekan bu Matiz? Senikimi? Yaxshimi? Nechanchi yil bu? 2011. 2011 yil. Краска si nelarda bor? Краска shu elning kirelin bo'lgan buyog'i o'ng tarafi vakuum bilan sal chiqarilganmi shunday. Bir kirelda bormi shunda? Ova. Yo только Ya краска emas, просто chiqarilganmi? Vakuumda chiqqan. Ke, ko'rsatib ber. Ichlari ham qo'lin to'shalgan desa ham bo'ladi. Linoleum polik bor. Пробег ini ko'rsatib ber. 79 ming yurib turibdi ekan. Так, propanda ekan, ha? Ova, propanda. 3 поршень li propanda. Rolo gidro konditsioner yo'q ekan. Motor qachon remontlandi oxirgi marta? Aylantirib tushirib. Motor remont bo'lmagan bu. Ochilmaganmi? 79 600 kilometr Motor yurgan. remontlanmadi. Yo'q. Gap yo'q. Necha aytamiz? Balonlari toza ekan. Ova, toza balon, propan toza, tabletka qo'yildi. Necha aytamiz? 40 million so'm aytyapmiz. 40 million so'm. Qimmatroq aytding bo'lsa, kelishtirib necha bo'lsa beramiz? Kelishamiz bu. Bola tayrincha. 30 millionda ketadi. 30 30 35 bo'ladi. 30 ning o'zi ne? Ya. 30 ning o'zi. Assalomu alaykum. Yaxshi. Naq 30 sanasak. Краска si родной bo'lsa agar. Родной shu mana managa tiydirgan. Ha, vakuumli joyi bor ekan, краска lanmagan o'xshaydi. Yo'q. Bu shu родной bir yerda. Mashina egadan. Доверенность berasiz. Доверенность полный beriladi. Ha. Telefon nomer? Variant. Telefon nomer 93 dan 510 35 72. Так, yana birovi 93 dan 069 60 20. Ular o'zam. Borgu sizniki? Nechanchi yil? 14. 2014 yil. Ha, краска si? Краска neda bor? Kapotda bor. Kapotda bormi? Ava. Ya tash pash deyip bir Kraskalangan. Ava, bir A tak krel bulg'an emas. Yo'q, bulg'an emas. Ya Balonlar toza ekan. Balon toza. Motori qanday motor? Ko'rsating. Motor ikkinchi motor, короче. Ochib yuboring qani. Ochib. Motor almashdi axir, a? Motor almashdi. 503 ta açtım, buyog'i 600 bir 100dan o'tdi hozir. Renault motor ekan. Renault To'rtinchi motor. поколение metan qo'yilgan. Konditsioner, ABS, Metallardan oqshom qo'ydirdim buni. Oqshom qo'ydirdingizmi? Ava. Toza motor. Motor toza. Ko'rsat. Пробег toza motordancha? Toza motorda hozir 110 day yurib turibdi-da bu. 110. Ava. Toza motor yurganimi shu? Ava. 500 503 dami ochdim orqani. Ha. Bunda 110 yurdi toza motorda. Ava. 7 odamlik. 7 odam. Metan balonchalik. Metan balon 80lik ichida 80lik. Orqasida. Orqasida ichida axir, a? Ava. Hozir ko'rsating, фаркоп lar ham bor ekan, mana запаска balonlar ham bor. Прицеп ham bor. Прицеп ham bor. Прицеп ham qo'shib sotaveradi. Metan baloni 75lik o'xshaydi, kichikroq ekanmi? 80lik dedi u. 80likmi? Ava. Ha. Necha aytasiz bahosini? Bahosini 60 aytamiz. 60 Kelishiladi. Aytilishi. Kelishamiz. Ava, variantlar bor. Ha, qanday variantlar bor? Mashina Bo'lib almashish, bo'lib berish Bo'lib beruv bor. bor, a? Доверенность berasiz. Доверенность beramiz. Naqddancha bo'lsa ketadi. Naqdda shu 55 bo'lsa ketadi. 50 bo'lsa ne? Gaplashamiz o'rnida. Kelishaveramiz qo'y. Ava. Ha, telefon nomer? 93 510 35 72. Mashina egidan. Mashina ava. Доверенность berib bilasiz. Zvon deyaverasizlar ustunda. Gentrani kim ekan? Xayrli aka, qancha yil bu? 2019 yil. Avtomatmi yo mexanik? Mexanik. Mexanik, ha? Ava. Американка farlar Amerikan qo'yilgan. Краска родной bormi? Екі деталі кішкене топты yerinde бар болған. Topda yeri bor. Ava. 4 balon paket toza qo'yilgan. Birinchi pozitsiya mexanika. Ishlari ham to'shalgan ekan. Konditsionergacha ishlab turibdi. Пробег necha deding? 180 dan o'tdi. 180 ming yurib turibdi ekan. Ava. Так. Motor tarafini ko'rsatdik buni. Краска si пятно bor deyapti. To'rtinchi поколение metan qo'yilgan ekan. ABS, Ava. Konditsioner bor. Motor nusi ishlandi. Klapani, klapan. Klapan tuzildi, ha? Ava. Necha aytamiz? 90 million kelishamiz. 90 million so'm. Kelishamiz g'oy. Ava, avtokredit berib bo'ladi. Variantlar. Variant 15-20 million bo'lsa bankdan chiqar yetmasa turamiz, gen доверенность beriladi. Zvon etaversan, gaplashaveramiz. Доверенность beramiz. Доверенность beramiz. Necha bo'lsa ketadi shunda bu naqd pulda? Bir so'm Qancha 2 so'm tushib qaytamiz? beramiz, 90 dan 1 so'm 2 so'm tushib beramiz. 10-15 million so'm qaytib bilamizmi? Yo'q, 85 dan 10 bilan so'm. turadi. Yo'q, 85 85 dan bilan turadi bo'lsa beramiz. 85 dan baland bo'lsa Ava. ketaveradi. Telefon nomer? 91 dan 384 70 70. Zvon etaverasizlar. Kim kelgan bu? Ishlashimiz o'zimi? Qancha yil bu? 2014 mi? Mikrofon olib. 14 yil. Balonlari o'rtacha holatda. Diskalar qo'yilgan. Ava. Краска si Краска крыша dan pastida bor bir ozroq. Крыша dan pasti ishlangan ekan. Umuman удар yo'q. Просто yuzlar rasm. Shuncha bor. Крыша ham крыша dan pasti ishlangan deyapti. Kepirlar ko'rsatib. 193 mingmi? Ava. 193 ming turibdi. Ikkinchi pozitsiya mexanika. Так, ABS bor ekan, konditsioner yo'q o'xshaydimi? Konditsionerni taxlatib berish kerak. Ha, konditsioner ko'rinmadi trubkasi. Так, metan qo'yilgan. Motori o'zi ishlandi, ochilibdi. Umuman yo'q, расход yo'q mashinada. Расход yo'q, ha? Moy yemaydi. Akkumulyator toza qo'yibsan. Ava. Ha. Necha aytamiz? Buni 65 aytib o'tyapmiz, kelishib beramiz. 65 million so'm aytilishi. Qancha qaytamiz? Telefon aytaversa. Naqd 50 ni sanasak necha bo'ladi? Yo'q, og'a, bu baho bitmaydi lekin. Endi крыша dan past краска bo'lsa. Yo'q, baribir живой mashindan og'a. Hech Bu yerda usta nesi yo'q bu axir, ha? tekshirtirib Hamma olaversin. yeri yurib soz. Hamma yeri soz, umuman. Moy yemaydi. Ходовой lar yaxshi. Garantiya meni og'a. Shundan necha bo'lsa beramiz, bo'ladi yeri. Bir 60 dan sal tepaga beramiz. 60 dan yuqori bo'lishi kerakmi? Narx 52. Boymi? Yo'q, yo'q. Qanday variantlar bor? Yetmana turar almashish. Botil hamma narsa bor. Hamma variantlar bor. Ava. Bo'lib berar. Ava, Yetmana hammasi. turar, hammasi bor, ha? Ava. Telefon nomer? 93 132 53 31. Доверенность beramiz. Beramiz hammasi. Hamid aka, assalomu alaykum. Midnight 25. Midnight 25 yil. Qaysi varianti bu? MCM mi, oddiymi? Oddiy. Oddiy Midnight varianti. Oh, ishlar ham boshqa deb ishlangan qo'y buni. Video registrator, Magicar pult bor 909. Video registrator, monitor, Magicar pult ham bor 909. Cruise control ishlagan. Nesini ko'ra olmadik uni, probegini. 9000. Stop start qo'yilgan, 9000 yurib turibdi ekan. Kraskasi родной? Краска родной. Kapot ochmadik. Екі анауда әлденде солнечный бар. Тонировка. Ha, eldin aynalarda ne bor? Солнечный тонировка. Солнечный тонировка. Так, metan qo'yilgan ekan, ABS konditsioner bor. Motor kuch tegmabdi hali. Nechadamiz? 145. 145. Qancha qaytamiz? Sal qaytib beramiz, 40. ketaversin. Sal balandroq. Sal balandroq bo'lsa ketadi. Variant Avtokredit bor, barter bor. Yetar yetmasdan 1-2 oy qarashik. Naqd pulga kelishamiz. Naqd pulga kelishib beraman, telefon etaversin. Доверенность beramiz. Доверенность beramiz avval. O'zim otimdan. Telefon nomer? 91 dan 376 25 59. Nima ham sizniki deyman, ha? Mexanika varianti. 24 mexanik. 24 mexanika. 24 mexanikasi ham bor ekan, o. Bolalar o'zini родной, краска родной mi? Родной. Краска родной. Ha? Так, пробеги 12 ming. 12 ming yurib turibdi. Ikkinchi pozitsiya mexanika. Так. ABS konditsioner bor, metan qo'yilgan, motor kuch tegmagan. Nechadamiz buni? Metan ham yaqinda qo'yildi o'zi. Metan yaqinda qo'yilgan. 20 kun bo'ldi. Bahasi 145. 145. Qancha qaytamiz? 1-2 so'm qaytib beraman. 10 so'm qaytib bilamizmi? Yo'q. 135. Sal qaytib beramiz. Sal qaytiladi, ko'p qaytilmaydi. Variantlar mashinaga almashish, Avtokredit bor, barter bor. Yetar Avtokredit, yetmasa barter. 1-2 oy qarashik. Naqd pulda ustida kelishaveramizmi? Ustida kelishamiz, telefon etaversin, kelishib beraman. Mana zvon etaverasizlar, xohlasangiz mexanika, xohlasangiz Midnight varianti bor. Ikkovini ham kelishib olasizlar. Ikkovi ham normal baho aytib turibdi. 91 dan 376 25 59 telefon. Yaxshi, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, Sizlar assalomu alaykum. Sizlar yaxshimisiz, yaxshimisizlar? Halmonlar. 23 yil avtomat trenddagi 23 avtomat. Ava. Gum svet. Ava. 4 balon toza. 4 balon toza. Kraskasi? Поколение metan, kraskasi родной. Kraskasi родной mi bormi? Yo'q, родной tekshirtirib olaversin, любой. Родной. Ava. Shumazilasi ishlangan 100%. Shumka bor. Ava. Videoregistrator, Pioneer magnitofon Shumka bor deyapman. 46 ming yurib turibdi. 46 ming. Metan gaz 3-поколение. Magnitofonlar ham boshqacha bu. Ava, Pioneer magnitofon, videoregistrator. Videoregistrator, piano, magnitofon. Tayyor haydashga tayyor. Расход etadigan yeri yo'q. Motor ham ochilmagan ekan. Kulish tugmagan. ABS konditsioner bor. Metan Hamma narsasi qo'yilgan. bor tayin. Qancha aytamiz? Bahasini 133 million so'm aytib turibman. 133 million so'm. Kelishib beraman naqd pul bo'lsa. Kelishamiz. Variantlar qanday? Variantlarni barter bo'ladi, yetar yetmasini 1-2 oy qarashamiz. O'zbekistonning mashina bo'lsa barter ham ishlaymiz. Avtokreditga chiqarib beramiz. Naqdda qaytamiz-ku. Naqdda kelishib beraman. Telefon nomer? Telefon nomeri 97 dan 033 44 77. Bu ham senikimi? Bu da meniki 2020 yil ikkinchi pozitsiya mexanika. 4 balon 22 toza. kilometr yurib turibdi. Miyaqki balonlar qo'yilgan. Avang miyaqki balon 4-поколение metan. Kraskasi родной mi bormi? Kraska родной tekshirtirib olaveradi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Так, 4-поколение metan qo'yilgan ekan. Motorga kuch tegmayapti. ABS konditsioneri bor. Stek degandan 4-поколение metan qo'yildi. Zo'r undan. So'ngisidan. Probeg? Probeg 22 ming Assalomu kilometr yurib turibdi. 22 000 yurib turibdi. Краска родной deding. Краска родной, пробег i Necha любой yerda aytamiz? Garantiya. Bahasi 122 million, kelishib beraman. 122. Tamam. Kelishamiz. Kelishildi. Hamma variantlar bor. Hamma variant bor. Barter yetar yetmasdan qarashamiz 1-2 oy. Naqd pulda qaytamiz. Naqd pul bo'lsa kelishib beraman. Qancha qaytamiz? Ustunda savdolashamiz, kelib ko'rsin ag'a mashinani. Kelishib netaveramiz desam. Mashinani ko'rsin, haydab ko'rsin. Ikonada генеральный доверенность beriladi, краска, пробег ini tekshirtirib, qalagan ustasini so'ng pulni beraversin. Любой yerda garantiya. Telefon nomeri 97 dan 033 44 77. Rahmat. Yaxshi, sog' ol. Sen yaxshi sursin, nechanchi yil bu? 2012. Mikrofon sog'a. 2017-yil. Ava. Краска si bormi, Крыль yo'qmi? Bor, ava. Kapot, крыль. Пробег i necha turibdi? 260 000. 260 000 yurib turibdi deyapti. Ov, assalomu alaykum. Ichini ko'rsataver. Так, to'rtinchi поколение metan qo'yilgan ekan, ABS, konditsioner bor. Motor qachon remontlandi oxirgi marta? Remont ettirmayman. Senda ishlanmadi. Yo'q. Avtolimit. Bahosi? 55 million. 55 million so'm qaytiladi. Ha. Necha bo'lsa ketadi? Kelishamiz. 47. Ketaveraman? Yo'q, 47. 48. Necha bo'lsa ketadi? 52, 53 bo'lsa beramiz. 50 bo'lsa ketaveradi u, ha? Ha. Telefon nomer? 88dan 448 19 20. Yetar yetmasini 1-2 oy turamizmi? 40 so'm puli bo'lsa, anayog'ini bir oyda, 2 oyda beraman desa, Ha, turamiz. Turamiz, ha? Ha. Доверенность beramiz. Доверенность beramiz, ha. Telefon nomer? 88dan 448 19 20. Shuning bilan birinchi qismni yakunlaymiz. Kanalimizda toza kirganlar bo'lsa, obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.